Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Texnovel brendi ostida ishlab chiqarilayotgan televizorlar haqida gaplashamiz. Texnovel 32 li televizorimiz. Ushbu televizorimiz eng so'nggi Android 14 versiyada, ya'ni Google Play Market, YouTube, Amazon, Netflix va ITV platformasi orqali antennasiz, oddiygina internet bilan ko'plab kanallarni ko'rishingiz mumkin. Ekrani IPS panel bo'lib, bu degani qancha ko'p ko'rsangiz ham ko'zingizni umuman og'ritib qo'ymaydi. Qo'shimcha funksiyalarga keladigan bo'lsak, голосовое управление, Bluetooth, HDMI, USB port va boshqalari. Hozirgi kunda Texnovel brendi ostida ishlab chiqarilayotgan televizorlarimiz 32, 43, 55 dyuymli televizorlar. Texnovel brendi ostida ishlab chiqarilgan televizorlarimizga 1 yil garantiya va servis kafolat beriladi. Va albatta bu televizorlarimizni siz Qashqadaryoning istalgan nuqtasidan topishingiz mumkin. Agar ulgurji savdoda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 24 soat ichida viloyat bo'ylab yetkazib beramiz. Texnovel Group sizning ishonchli hamkoringiz.